Qirg'izistonda yashab ijod qiluvchi 10 nafardan ortiq o'zbek yozuvchisi, shoiri va adabiyotshunos olimlari may oyining so'nggi haftasini Toshkentda o'zbekistonlik ijodkorlar davrasida o'tkazdi. Gohi umid noma yo'llab xush xabar aylar edim. 3 kun davom etgan ijodiy uchrashuvlar O'zbekiston-Qirg'iziston do'stlik jamiyati tashabbusi bilan o'tkazildi. Bu kabi uchrashuvlar qirg'izistonlik o'zbek ijodkorlari uchun ko'p yillik orzu edi, deydi shoir Azam Rahim. Ko'p yillardan beri bunday tadbirlar bo'lgan emasdi. Eng birinchi biz buyuk adabiyot vakili zabardast shoir Shavkat Rahmonni qabrlarini ziyorat qilish bilan boshlandi. Ertasi kuni Tursunboy Adashboyev ustozimizni qabrlari ziyorat qilindi. Undan keyin osha do'stlik qo'mitasidagi uchrashuvlar, yozuvchilar uyushmasidagi uchrashuvlar hammasi bir aytaylik, yaxshi bir o'tdi. O'sha yerda bir qator rejalar tuzildi. O'zbekistonlik adabiyotshunos olim Qozoqboy Yo'ldoshev ham bu kabi uchrashuvlar o'zbek adabiyotining nafaqat O'zbekistonda, balki o'zbeklar yashovchi boshqa davlatlarda ham rivojlanishiga hissa qo'shadi degan fikrni bildirdi. Bu ishni tez-tez tashkil qilish kerak, tez-tez yo'qlashib, uchrashib, uchrashganda ham faqat ana o'zbekcha dasturxon atrofida gina emas, balki shu ijod dasturxonining atrofida o'ylashib, fikrlashib, deylik, o'shlik o'zbeklarning oldida turgan muammolar, bizning oldimizda turgan muammolar va u ikkita muammolar o'rtasidagi o'rtoqlik, uyg'unlik haqida, bularni yechishning yo'llari haqida o'ylashgan ma'qulda. O'ylagan odam bir yo'llarni topadi. İki davlat ijodkorlari tadbir davomida bir-biri bilan tanishib, fikr almashib, sherxonlik qildi. Qaysi davlatda yashashidan qat'iy nazar, o'zbek tilida ijod qiluvchi shoir yozuvchilar o'zaro hamkorlikda bo'lishi ijodkorlarga kuch bag'ishlaydi, deydi Yoshlik jurnalining bosh muharriri o'rinbosari Nurulla Chori. Toshga tosh urilsa chaqmoq chiqadi. Mana shunday biz bir-birimizga to'qnashib, bir-birimizga fikr oqimida to'qnashib tursakgina yangi bir asarlar tug'ilishiga turtki bo'ladi. Bugungi mehmonlarning har birida mana shu bir-biriga fikr to'qnashib turadigan adabiy bir bahs yuritadigan odamlarni ko'rib turibman. Va yana bir hodisa borki, Andijonda turgan boksyor, sport zalida turgan boksyor Kanadada o'zining raqibini biladi. Lekin Toshkentda yashab ijod qilayotgan odam o'shdagi o'zi tengi ijodkorni tanimasligi mumkin. Bu mana shu hodisalarni bugun yo'qqa chiqaryapmiz. Tadbirda ishtirok etgan o'shlik adabiyotshunos olim Saidakbar Maqsumxonov ham boshlangan bu ish davom etishi kerakligi va O'zbekistondan tashqarida yashab ijod qilayotgan o'zbek zabon ijodkorlar e'tibordan chetda qolmasligi kerak degan fikrni bildirdi. Bizni maktablarimiz uchun, farzandlarimizni o'sha ma'naviyatini yuksaltirish uchun kitoblar berishga va'da qilishyapti. Ming minglagan kitoblar, chunki O'zbekiston lotin yozuvi o'tganligi sababli ularda ko'plab kiril yozuvidagi badiiy adabiyotlar, juda noyob adabiyot namunalari o'qilmay turibdi. O'shanday kitoblarni bizga bir yordam tariqasida berishni va'da qilishyapti. Bu ham juda ham yaxshi, katta ahamiyatga ega. Va yana ular O'zbekistondan tashqaridagi o'zbek zabon yozuvchi va shoirlarni asarlaridan iborat bir to'plamlar, kitoblar nashr qilishga, ularni asarlarini O'zbekistonda osha ko'plab tirajda, ko'plab nusxada nashr qilishga va'da berishyapti. Bular ham bizni juda quvontirdi.